Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugun sizlarga Samsung brendining RT53K 6530CL modelini namoyish qilamiz va ushbu sovutish haqida sizga batafsil ma'lumot bermoqchimiz. Va ushbu modelimiz RT52K dual kamerali bo'ladi va nihoyatda katta, ko'rib turibsizlar, eniga 79 bo'ladi va bo'yiga 185 bo'ladi va hajmiga keladigan bo'lsak 526 litraj, ya'ni 401 litr sovutgich qismi va 125 litr marazika qismi bo'ladi. Nihoyatda katta, ko'rib turibsiz. Va bu yerda Twin Cooling Plus texnologiyasi qo'llangan, ya'ni teva va past sovutgich va marazika qismlari alohida ishlaydi. Ya'ni alohida havo haydida o'shani hisobiga tepaga qo'yilgan narsani pastga qo'yilgan narsaga misol hidi xushi aralashib ketmaydi. Misol tepaga sut mahsulotlari qo'ygan bo'lsangiz, pastda misol baliqqa o'xshagan mahsulotlar qo'ygan bo'lsangiz, misol hidi bir-biriga o'tib ketmaydi. Bu zo'r funksiya. Va bu yerda yana bir funksiya borki, 5 xil rejimda ishlatishingiz mumkin. Yana mana bu ushbu freezer convert funksiyasi orqali 3 sekund ezib tursangiz, marazika qismi, ya'ni tepaga muzlatgich qismi mana oddiy xaladenlik bo'lib qoladi. Tepa past xaladenlik, ya'ni sizga 526 litr xaladenlik bo'lib qoladi. Yana bitta ezsangiz, bu marazika qismini o'chirib qo'yishingiz ham mumkin. Bu endi faqat sovutgich qismida ishlaydi, sizga to'kingizni ham rasxod qilib bermaydi. Va yana bitta ezsangiz, yana marazika qismiga o'tadi. Bu zo'r funksiya. Bu boshqa xaladenlik yoki boshqa nimalar brendlarimizda yo'q, faqat Samsungda bor. Va katta bo'lishiga qaramasdan nihoyatda digital inverter, ya'ni sifrovoy inverter motorli hisobiga oz tok oladi va pastroq tokda ishlaydi. Ya'ni bori, ya'ni 327 kilovat yiliga, ya'ni 12200 so'm oyiga rasxod qiladi. Nihoyatda oz va A+ darajasida bo'ladi. Endi sovutgichimizda tashqari qismida yana bitta Easy Access dispenser bor, ya'ni suv dispenserlari bor, ya'ni ichkari qismida o'zini joylari bor. Suv mahsulotlarini quysiz, bu yerdan bemalol muzakkani yoz kunda ichishingiz mumkin va bolalar agar ko'p bo'lsa, qulplab qo'ysiz, bolalar o'ynamaydi. Ochsangiz mana ochiladi. Zo'r ishlab berishgan. Va marazika qismiga ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz, nihoyatda katta, keng qilib ishlangan shu Twin Cooling sistemalari bor, lampachalari LED, 125 litr, bu juda ham katta joy. Va sovutgich qismiga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, sovutgich qismi ham nihoyatda katta ishlangan va bu yerda alohida sabzavotlarimiz uchun va go'sht mahsulotlarimiz uchun отдельный boksi bor, sabzavotlarimiz uchun отдельный boksi bor. Ya'ni o'sha o'ziga yarasha gradusda ushlab turadi va tabiiy holatda turadi va polkalari ham easy slide, bemalol oldiga borib kelaveradi va bu yerda asosiy narsa filtri bor. Ya'ni ko'rib turibsiz, o'sha ya'ni har xil hid xushni va bakteriya va zamburug'lar yo'q qilib yuboradigan, ya'ni ichidagi havoni shu filtr orqali aylantirib sizga har xil noxush hidlarni yo'qotib yuboradi. Va shuncha funksiyaga ega sovutgichimizni hozirgi kunda boshqa do'konlarda 15,5-16 millionga yonverib sotishyapti eng kamida. Lekin biz siz aziz mijozlarimiz uchun 14 million 200 ming so'm qilib beramiz va shunga o'xshagan katta sovutgichlar zarur bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar, albatta sizlarga yetkazib beramiz va videomiz yoqqan bo'lsa, like va podpiska tugmalarini ayamasdan bosib qo'yinglar.